Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz tilshunoslikning bo'limlari va sathlarga bag'ishlanadi. Sizlarga ma'lumki, zamonaviy tilshunoslikning asoschilaridan bittasi Bernard de Saussure o'zining umumiy tilshunoslik kirish kursida tilning yaxlit sistemadan iborat ekanligini birinchilardan bo'lib isbotlab bergan edi. U o'sha sistemada 3 ta narsa borligini ta'kidlagan edi. Butunlik, qismlar, qismlarning butunlikka nisbatan, butunlikning qismlarga nisbatan bo'lgan munosabati. Hamma narsani o'sha munosabatlarni hal qilishi haqida u o'zining fikrlarini ilgari surgandi. Haqiqatan ham til bu o'ta murakkab qurilma sifatida kishilar o'rtasidagi eng muhim aloqa vositasi sanaladi. Lekin uning hamma xususiyatlari to hanuz ochib berilmagan. O'sha Bernard de Saussurening fikrlariga asoslanadigan bo'lsak, butunlik bir qancha qismlardan iborat. Buni hozir biz tilshunoslikda zamonaviy atama bilan bo'limlar deb ataymiz. Demak, til quyidagi bo'limlardan iborat: fonetika, orfografiya, morfologiya, leksikologiya, sintaksis va asosiy bo'limlar sanadim. Ularning yonida yana qo'shimcha bir qancha bo'limlar bor: orfoepiya, etimologiya, frazeologiya, lug'atshunoslik, uslubshunoslik, hokazo. Ba'zi bir adabiyotlarda 10 ta 14 ta ko'rsatiladi. Bu bo'limlarning hammasi o'ziga xos ahamiyatga ega. Chunki til birliklari o'rtasida asosan quyidagi munosabatlarga asoslanadi. Hozirgi aytgan bo'limlarning hammasi o'sha munosabatlar negizida biri ikkinchisini to'ldirib shakllanadi. Masalan, fonetikada biz nutq tovushlari haqida gaplashamiz. Morfemikada so'z shakllari haqida, morfemalar to'g'risida bahs yuritamiz. Leksikologiyada so'z va uning xususiyatlari haqida gap boradi. Morfologiyada so'z turkumlari va ularning o'ziga xos belgi xususiyatlari tahlil etiladi. Sintaksda so'zlarning bir-biriga bog'lanishi, gap va uning qurilishi, hattoki mana bugungi kunda o'sha sintaksis haqida gap bo'lyapti. Matn masalasi, matn haqida alohida fikr mulohazalar mavjud. Yoki orfografiyada biz to'g'ri yozish qonun qoidalari, imlo va unga bog'liq masalalarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, orfoepiyada to'g'ri talaffuz qilish qonun qoidalari haqida, etimologiyada so'zlarning kelib chiqishi haqida bahs munozaralar yuritamiz. Har bittasi ular o'ziga xos, biri ikkinchisini to'ldiradi. Tilshunoslikda hozirgina aytib o'tganimdek, asosan 3 ta katta munosabat bor. Bu munosabatlardan bittasi, birinchisi paradigmatik munosabatlar. Paradigmatik munosabatlar til birliklari o'rtasidagi o'zaro o'xshashliklarga asoslanadi. Mana misol uchun unli tovushlar bilan undosh tovushlar. Unli tovushlarni oladigan bo'lsak, i, u, e, o, a, o. Ular qaysi jihatiga ko'ra o'xshaydi? Bitta asosiy ularning belgilaydigan nizom bor. Ya'ni o'pkadan chiqayotgan havoning hech qanday to'siqqa uchramasdan tashqari chiqishi natijasida hosil bo'ladigan tovushlarga biz unli tovushlar deymiz. Mana shu xususiyatlariga ko'ra ular paradigmatik qatori, ya'ni unli tovushlar sistemasini, vokalizm sistemasini tashkil etadi. Agar ularning yoniga i, u, d deydigan bo'lsak, t deydigan bo'lsak, bu yerda to'siqqa uchrayapti-da, d bilan t undosh tovush sanaladi. O'sha bu paradigmaga, ya'ni vokalizm bilan bog'liq bo'lgan paradigmaga taalluqli sanalmaydi. Ular alohida undosh tovushlar tizimi, konsonantizmni tashkil etadi. Shuning uchun har bitta bo'lim o'ziga xos xususiyatga ega. Ikkinchisi sintagmatik xususiyat. Sintagmatik xususiyatga ko'ra ketma-ketma xususiyat sanaladi. Har bitta birlik o'sha umumiy ma'noda tilni to'ldirib boradi. Mana misol uchun so'zni oladigan bo'lsak, bahor degan so'zni oladigan bo'lsak, birdan keyin ha, undan keyin ha, undan keyin ha, undan keyin ha, r keladi. Hech qachon rni biz oldiga olib turib, shu bahor degan so'zni bahor deb atamaymiz. Chunki ketma-ketlik asosida bahor degandan keyin ham ifoda tomonidan ham mazmun tomonidan to'lishib turib, u til birligi sifatida yuzaga chiqadi. Shuning uchun ketma-ketlik munosabatida hamma narsa o'ziga xos o'sha sintagmatik qonuniyatlarga bo'ysungan holatda siz bilan bizga xizmat qiladi. Uchinchisi bu iyerarxiya munosabati. Iyerarxiya munosabati degani o'sha kichkina til birliklari katta til birliklarining ichiga birin-ketin kirib boradi. Fonema morfemaning ichiga, morfema leksemaning ichiga, leksema sintagmaning ichiga, sintaksemaning ichiga kirib boradi-da, hammasi bir ikkinchisini taqozo etadi, bir ikkinchisisiz yashamaydi. O'sha ma'noda hozir zamonaviy tilshunoslikda til sathlar degan tushuncha bor. Til sathlari bu o'zaro teng qiymatga ega bo'lgan til birliklari. Bu
til birliklaridan iborat bo'lgan holatga til sathlar deyiladi. Ba'zi bir manbalarda uchta til sathi, ya'ni fonetik sath, leksik sath va grammatik sath ajratiladi. Ayrim adabiyotlarimizda bu 7tagacha bo'lib yuboriladi. 5 ta, 7 ta deb ko'rsatiladi. Ya'ni fonetik sath, morfemik sath, leksik sath, morfologik sath, sintaktik sath, supersintaktik sath degan tushunchalar bor. Bu hozirgi sathlarning har bittasi o'ziga xos xususiyatlarga ega. Mana misol uchun biz fonetik sathni oladigan bo'lsak, albatta fonetik sath bu fonologiya bilan fonetikani farqini bilishdan boshlanadi. Buni biz alohida ta'kidlashimiz lozim. Chunki har bitta tovush bizning ongimizda yashaydi. Ongimizda yashaydi, u mavhum tushuncha. Shu ongimizdagi tovushning obrazi bu fonema sanaladi. Fonema tilning boshqa ma'noli bo'laklarga bo'linmaydigan eng kichik qismidir. Misol uchun boyagi bahor degan so'zni oladigan bo'lsak, b bu eng kichik qism, a eng kichik qism, boshqa bo'laklarga bo'linmaydi. Lekin u keyingi xuddi o'ziga o'xshagan bitta birlikka qo'shilib turib, muayyan ma'no hosil qilish uchun xizmat qiladi. O'sha ma'noda fonologiya umumxalq ongida yashaydi. Misol uchun o'zbek tilidagi o'sha fonologik obrazlar o'zbek tilida gaplashadigan hammaning ongida mavjud. Lekin uning yuzaga chiqishi bu fonetika sanaladi. Fonologiya til tovushlarini o'rganadigan bo'lsa, fonetika nutq tovushlarini o'rganadi. O'sha fonologiyadagi obrazlar, mavhum obrazlar fonetika qismida yuzaga chiqadi, reallashadi, moddiylashadi. Mana misol uchun meni ongimda g'a, q tovushlari bor. Aytmoqchi bo'lsam, o'shani g'a, q deydigan bo'lsa, g'a bilan qni farqi fonetikada, ya'ni nutq tovushga aylanganda yuzaga chiqyapti. O'sha ma'noda biz hisobga olishimiz kerak. Endi juda katta tildagi har bitta masala o'ziga xos tarixga, o'ziga xos rivojlanish, takomiliyat, qonuniyatlariga ega. Ularni har bittasini biz soatlab gapirishimiz mumkin. Umuman olganimizda til sathlari hammasi bir-biriga bog'liq. O'sha til sathlarini boyagi aytib o'tgan paradigmatik, sintagmatik, iyerarxik va 100 dan ortiq tilning funksiyalari bor. O'sha funksiyalarga nisbatan oladigan bo'lsak, ular bizga bitmas, tuganmas xazina bo'lib ko'rinadi. O'sha xazinani har bittasidan o'rinli va o'z vaqtida foydalanish siz bilan bizning vazifamiz.